Hello, everyone! And welcome to this historic, groundbreaking event, Boy in the Room in the Republic of Uzbekistan! Coming to you live from Parkent's Institute of Sun. And this event was made possible by the Sublimation team, so a round of applause for Sublimation team! And without further ado, our very own Josef Tumari! Give it up for Josef Tumari! Thank you.
Sleep.
Save me.
chat yoqasiga, jar yoqasiga kelib qolganini urib-urib ko'zaman.
Lablarda gitmoq bo'lganlar aksari. Zamin boshdan oyoq yangvor zordi. Yalang oyoq yurman tikan bordi. Agar bo'lsam balam kimmadi Eski kiyim bir lada zor izladi Halayiq og'zini yopmoqdan chinoq Dengiz uzra ko'prik yasamoq oson Har qisim gulki bahorga yordir Etakda yashirin tikani bordi Ko'zdek bir-biriga bo'lma teskari Lablarda ketmoq bo'lgan aksari Zamin boshdan oyoq yangroq zordi Yalang oyoq yurma tikani bordi Bahorga yordi Etakda yashirin tikani bordi Uzoq yo'llarga bo'lmay ravon Yaqinlari qadrin bilolmas inson Ko'zdek bir-biriga bo'lma teskari Lablarda ketmoq bo'lgan aksari Zamin boshdan oyoq yangroq zordi Yalang oyoq yurma tikan bordi Agar bo'lsam balam kimmadi Eski kiyim bir lada zor izladi Alari qolsini yopmoqdan chinoq Dengiz uzra ko'prik yasamoq oson Har qisim gulki bahorga yordi Etakda yashirin tikani bordi Ko'zdek bir-biriga bo'lma teskari Lablarda ketmoq bo'lgan aksari Zamin boshdan oyoq yangroq zordi Yalang oyoq yurma tikani bordi
A round of applause to Josef Tumari! Спасибо большое, Йозеф. Прежде чем мы продолжим, есть небольшое объявление. Дорогие друзья, вы не могли бы освободить зону за диджеем буквально в диаметре метр от него, потому что сейчас будет выступать артист, который будет крутить винил, и ему нужно место.